Sözlü menge oka berinci. Hazreti. Kim ki Allah'ını arşta dur. Kim ki Allah'ını arşta dur. Arşının ise Osman'da yok ki yedi ekenini bilmemem dese hem bu hem kafir boladı. Hazır ne oldu şimdi? Kim ki Allah'ını arşta dur dese ya ki Allah'ını arşta mı yerde mi dese kafir boladı deyip durup özü kafir. Yerde. Siz çoğunmaksın ha, oku bir yapma. Ki çoktan kime oku verdin ki? Ha, kellezgi sıkıdırma yapsın. Siz, siz oku yapsız, numara oku ikeniz özü düşünme yapsız de. Boşuna oku ver ya kesin. Vısakı bol ki çıkı olup, vısakı bol ki çıkı olup. Tefal bulan. Çok anet yapsız, o hazır. Hake, yerime ilaçı bas kılın. Abru otu kişi bas kılın. Boş kişi bile yapışı, utkır bir hake. Yerime ben sizi. Bu hake. Abdullah Damlan'ı, hazır siz ıhtıbasını keltirin. Ben Abdullah Damlan'ı yapını keltiriyor ben sizge. Hayır, Abdullah'dan, ben Abdullah'dan elgin hakkım yiyemem. Bu silahın elgin hakkıyla. O şundan silahı ucuyla, ucuyla talih getir veriyorum. Ya, elgin hakkıyla, mandakıyla deyip yapırmayın. Nermenle yaptı yapırmayın. Ya, Abdullah'dan mençali tanımıyorsunuz. Ama tanımıyım mı? Elgin hakkım yiyemem. Ya, burada tek kilim. Utkır bir elgin hakkım. Benim elgin hakkım yiyemem. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Kadir dalı yakışınızı. Ve aleyküm assalamu rahmetullahi ve barakatuh. Ve nihayet. Ben sen keçirak yapıp kaldım. Mavzular cüda çalkeşip her türlü mecrağı kırıp git yaptıyken çünkü özü bugünkü sohbetimizin inşallah bir tane mavzuga yöneltirsek o şey mavzu yapılsa ki başka mavzuga ötsek bahs çıralı bir ilmi medeni suratta boradı. Bir adam bir kişinin tağuttan başlayıp Tağut'tan la ilahe illallah ki utup, ondan tavhidin istilahıge, kiin Abu Hanife'nin absadige, kiin başkasıge utup kete olursa, mavzunu çekeresiyen bu meydi, bahsini medeniyetiyen bu meydi. Şunun için bu Muhsin dip nam koyuvagen, namalum adamda davasını işteydik. Nime davası bar, bütte nime maksat kiliyipti, hadir mene. Facebook ijtimoiy tarmog'idan Telegram ijtimoiy tarmog'idan jonli mana 200 dan oshdi. Hozir yana ko'payadi. Biz kerakli o'sha o'zimizni 100 minglik kanallarimizga tashaymiz. Muhsin, sizga so'z. Bu yerda nima da'voingiz bor? O'zingizdan boshqa hammani kofir deb o'ylaysizmi? İmon masalasi, iymon masalasida bahs qilmoqchimisiz? Tavhidni ta'rifidami, la ilaha illallohning ma'nosidami? Marhamat, gapiring. Siz meni xovurs deb o'ylab qoldingiz, subhanalloh. Yo, hali meni nima o'ylashim haqida siz xulosa qilmay turing, nima o'ylashimni aytib beraman. Men o'zimni o'ylashimni aytyapman. Ha, o'sha. O'zingizni o'zingizni o'ylashingizni ham bayon qilmang. Qaysi mavzu sizga nomaqul bo'libdi? Oldin savollarim beraydi. Savollarim beraysizga. Mavzuni tanlab olaylik. Siz. Mavzuni tanlab olaylik. Qaysi mavzuda savollar berasiz? Yo'q, qochmang ustoz, men shogirdlaringizga bayon qilib bering, men bilan tortishdi. Hech kim valat zino demaysiz? Hech kimni valat zino demayman. Assalomu alaykum va rahmatulloh desa. Boshqa so'z aytsa, deyveras. Yo'q, valati zinoni ishini qilsa, aytaman. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Imom Hokim Mustadrokda rivoyat qilgan hadis bor. Musulmonlarni obro'sini to'kkan odam onasini zino qilgandan yomon odam. Hadis bu, sahih hadis. Bu hadisni aytsak, hadis o'sha musulmonlarni obro'sini to'kayotgan, kommentariyada haqorat qilayotgan, musulmonlarning rasmini montaj qilib o'zini profiliga qo'yib olgan odamlarga yoqmaydi. Nimaga? Hadis ularga qarshi ishlab qoladi-da. O'shanda keyin aytishadiki, Abror Muxtor Ali hammani so'kiyapti deydi. Men hech kimni so'kmayman. Assalomu alaykum degan odamga va alaykumussalom va rahmatullohi va barakatuh deyman. Lekin menga haqorat qilsa, obro'yimni to'kishga harakat qilsa, menga obro' kerak emas o'zi. Musulmonlarning shaniga, musulmonlarning obro'siga tajovuz qilsa, ogohlantiraman. Bu işinler noto'g'ri. Peygamber aleyhissalatu vesselam arba zina deganlar, yani arba riba. Yani arba riba degani riboni riborog'i degani. Eng
ribonu çok kısa nima desa, onasini zino qilgandan ham baland amal bu. Nima desa, musulmonni irziga, obrosiga tajovuz qilish. Berkinib olib, troll bo'lib olib musulmon kishilarni ko'pchilik bilan, ya'ni gaplashib, gapini olib, gapini ayta olib turgan shaxslarni obrosiga tajovuz qilgan odam hadis sharifda kelgan. Musulmonning obrosiga tajovuz qilgan shunaqa bo'ladi degan ma'noda. Men hech bitta odamni menga yana qaytib aytaman, isbotlasa qo'limni kesaman. Isbot qilsa qo'limni kesaman. Isbot qila olmagan odam erkak bo'lsa, u ham aytish kerak-da. Hodisida aytishingiz kerak. Men isbotlab beraman. Siz bir kishi sizga assalomu alaykum deydi, siz uni valati zinosan degansiz. Mana deb isbotlab berishingiz kerak. Isbotlay olmasangiz, siz ham aytishingiz kerakki, aka, mana qo'l deyishingiz kerak. Mana o'rtaga qo'yaman, endi kessangiz g'irring demayman. Deyishingiz kerak-da, unga duxingiz yetmaydi, sizdan buni so'ramaymiz ham. Savolga o'ting keyingi savolingizga. Bir hadis aytgandingizda, yo, to'xtang, oldinga tog'ut, tushuntirib beringda menga. Tog'utni siz o'zingiz bilmasdan so'rayapsizmi yo bilib so'rayapsizmi? Agar bo'lsa bildiraman, bilmaganim bo'lsa o'rgatasiz. Yo, unaqa bo'lsa siz hali musulmon emasmisiz? Tog'utni mukammal bilasizmisiz? Ha, mukammal bilaman. Agar 99% mukammal bilaman degani? Gap eshitasiz. Aytib ketmasangiz, qochaman. Gülge, gül yaz, gülüm ayet gitmeseyizden bu, bir bomeydi bundan ki. Eğer gülge sığınıp durup, gülge elgin akıllıpken bulsam mı? Şu gülüm bana, şundan yesem ben, şifa buradır, şunki ibadet buluyor. Buna ayet gitmeseyiz, mükemmelle kayırdı buraya. Mükemmelliği yok ki. Mükemmel ben de bu yüz elgin akımayım. Arapya, yapır orayım. Tağı takıda. Nime de genizde uzis çündüyüz mü? Nime lan alcıra yapsız? Mükemmel bilemen de yapsız. Tağutunu mükemmel bilemen. Tog'utni mukammal bilmagan odam musulmon bo'lmaydi. Mukammal bilaman deysa, men sizga savol beryapman. Siz tog'utni mukammal bilasizmi? Menmi? Hmm. Tog'utni bilaman. Mukammal bilasizmi? Mukammal bilmasam ham bilaman. Mukammal bilmagan odam, mukammal bilmagan odam musulmon bo'lmaydi. Tog'utni inkor qilish. Eshting, dalil aytayapman, dalil. Tog'utni ilkon qilish, tog'utni inkor qilish, Allohni isbot qilish ilmi yaqin bo'lish kerak. Ilmi yaqin. Agar bu masala zon mavzusiga tushib qolsa, ya'ni 99% bilaman, 10% bilmayman desa, u iymon hisoblanmaydi. Buni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo inna zanna la yughni minal haqqi shay'a degan. Zon haqiqatdan biror narsani ifoda qilmaydi degan. Zon nima desa, o'sha 90% bilaman-u 10% menda u narsa yo'q degan odam zonga ergashyapti. Zon iymon masalasida zon qabul qilinmaydi. İman masalasida, iman masalasida tavhid ilmi yaqinni talab qiladi. İlmi yaqin, ya'ni mendan tog'utni so'rarkansiz, siz aytayapsiz o'zingiz. Men aytayapman, 100% bilaman buni. Bilmasam iman musulmon bo'lmayman men. Endi siz aytayapsiz, men uncha bilmayman deyapsiz. Demak, hali siz o'zingiz musulmon emassiz. Bilmayman deganim yo'q. Hop, men qarang. Siz o'z tushuntirib o'tdingiz, ilm bo'lib qoldi. Tog'utni men sizga aytayman, mukammallik ko'rmasangiz, keyin siz meni takfir qilasiz. Men takfir qilmayman, nima deyapsiz? Aytasiz, musulmon bo'lmaysiz deb o'zingizdan aytyapsiz. Meni og'zimdan emas, sizni og'zingizdan aytyapman. Siz iymon masalasini 90% bilaman deyapsiz. 90% aytganim yo'q. To'xtang deb, hali gap qilmaylikda. Qani men aytaman sizga. Sizda o'zi suhbatlashish madaniyati bormi? Hozir 2 marta, 3 marta to'xtab turing, qochmang. Undan, mundoqdi, menga tashlanyapsiz. Siz
sal gaplashish, sohbatlanish, sohbatlashish tashlanyapsiz. Tashlanyapsiz. Siz aytyapsiz, qochmang deyapsiz. Men qay qochayapman? Gapni o'yini qilmang deyapsiz. Gapni o'yinini siz qilyapsiz. Tog'ut haqida hozir aytdingiz, 100% bilmayman deyapsiz. Bo'ladi. Tog'ut ta'kidlaydi, keyin mukammallik ko'rmasangiz, mukammal emas ekan deysiz-da. Xo'p. Allohdan o'ziga ibodat qilinadigan barcha narsa tog'ut deyiladi. Qohu daraxt bo'lsin, qohu inson bo'lsin. Eng katta tog'ut aytib o'tgan shayton alayhilana, Firavon, Navrut, shular tog'ut. Endi ikki chiqirga kirib, baligini aqladigan bo'lsak, bu narsani bunaqa darajada ilmim yo'q. Hozir gaplarini mukammallik ko'rmagan bo'lsangiz, endi gapiring. Yo, men sizni mukammalligingiz to'g'risida gaplashmayapman. Tog'ut bilan jibitning nima farqi bor? Tushunmadim. Tog'ut bilan jibitning nima farqi bor? Allohu a'lam. Uni yaxshi bilaman. Allohu a'lamligini sizdan hamma yaxshi biladi. Sizdan so'rayapmiz. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'ut haqida gap ketar ekan. Tog'utni yonida jibit nima degani? Sahobalar qarab turib, shu bir so'zlarligini qilmoqchi bo'lsa-da, aytmoqchi, so'ramoqchi, ya'ni savol bermoqchi bo'lsa, sahobalar javobni bilguvchi Alloh va uning rasulidir deyishgan. Shu javob qoniqarli emas meniki, Alloh xalam deyapti. U Rasulullohga aytishgan uni. Men Rasululloh emasman. Siz hozir men bekorga so'ramadim. Siz hozir tog'ut masalasini mendan so'rarkansiz, agar o'rganish uchun so'rayotgan bo'lsangiz, sizga yetarli ma'lumotni bera olaman. Siz o'rganish uchun so'rayotgan bo'lsangiz, shuning uchun so'radim. Yo'q, siz o'zingiz bilasiz-da, boshqa odamlarni tog'utni bilmaslikda ayblamoqchi bo'lsangiz, unda men sizga aytayapman, tog'utni, tog'ut masalasini siz bilmaysiz. Bilmaysiz? Ha, bilmaysiz. Bilmaysiz. Yo'q. Sizga ko'rsatib berganingizda, sizga aytayapman. Tog'ut boshqaga ibodat qilish. Unda jibit nima? Allohdan boshqaga bu tog'ut hisoblanadi. Unda jibit. Unda jibit nima? Unda jibit nima? Jibit. Aytdim-ku, javobim aytdim, javobim qoniqarsiz bo'ldimi? Yo'q, jibitni aytmayapsiz. Aytdim-ku, Alloh xalam deyapman-ku. Nima deyapsiz? Alloh xalam deyapman. Bilmaysiz-da, vallohu alam, Alloh bilishligini hammamiz bilamiz. Siz bilmaysizmi? Men Alloh bilguvchi, javobim men bilmayman deyotganim yo'q. Ha, bilasizmi? Bilmayman degan so'z chiqqan-ku, menga bunaqa tuhmat qilmang. Yana haqorat qilyapsiz. Qanaqa qilib tuhmat qilyapsiz desam, bilmayman dedingiz, bilmaysiz. Unda qanaqa qilib men biroz so'kdimmi sizga o'shib qolat, sizni odam so'kmagan bo'lsam, qanaqa qilib obro'yimga o'tsam menida. Yo'q, nima deb aljirayapsiz? Savol sizga. Siz tog'ut masalasini bilmaysiz, jibit masalasini bilmaysiz. Bilsangiz ayting, jibit nima? Tog'ut bilan jibitning o'rtasida nima farq bor? Men aytdim, tog'utni aytyapman, masalan, jibitni yo'q, buni ajratib beraman deb da'vo qilgan joyim yo'q. Chunki Qur'onda, chunki Qur'onda bilaman, men sizga aytyapman-ku. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Niso surasi 51-oyatda aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat-taghuti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda minal ladina amanu sabila. Mana shu oyatda tog'ut bilan jibit yonma-yon kelyapti. Ya'ni ko'rmaysizmi deyapti Alloh subhanahu va taolo, kitob berilgan, kitobdan nasibador bo'lgan, kitobdan nasibador bo'lgan zotlarni ko'rmaysizmi? Ular jibit va tog'utga iymon keltirib olishgan. Va aytishadiki, kofir bo'lgan kimsalar aytsa, kofir bo'lgan kimsalarga aytishadiki, ana ular, ya'ni musulmonlarni ko'rsatib, ha ulay ahda minalladina amanu sabila. U Muhammad alayhissalomga iymon keltirganlardan ko'ra hidoyatliroq bular deyishadi.
Mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo jibit bilan tog'utni yonma-yon zikr qilyapti. Bir odam tog'ut haqida o'sha va man yakfur bit tog'ut va yu'min billahi faqad istamsaka bil urvatil wuthqalam fisoma laha oyatini sizga yoki o'ziga ergashmagan, o'zini tasdiqlamagan boshqa odamlarga misol keltirib, mana tavhidning ikkita rukni bor. Bittasi tog'utni inkor qilish, ikkinchisi Allohni isbot qilish desa, tog'ut haqida Qur'oni Karimda nechta oyat bo'lsa, hammasini aytib bera olishligi kerak. Aytib bera olmasa, ko'zini qisish kerak. Shariatning asosi shu. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Bilmasang ahli zikrdan so'ra degan. So'rashni ham bir qancha turlari bor. Bilmasdan turib, o'zi bilmagan narsasini bir ahli ilmga yoki shuni biladi deb o'ylagan odamga borib savol bersa, eshitadi va unga tushuntirib madaniy shaklda aytiladi. Aytilgandan keyin uni qabul qilsa, alhamdulillah, qabul qilmasa hujjat qoyim bo'lgan bo'ladi. Lekin Qur'oni Karimda har bitta savol bergan odam bilish uchun bermaganligini ham Alloh taolo bizga ko'rsatgan. Bir qancha mushriklar payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ba'zi masalalarni so'rashgan. Maqsadlari ilm olish emas. Qur'oni Karimda ruh haqida sizdan so'rashadi degan oyat bor. Yas'alunaka anir ruh. Yas'aluna. Kim yas'alun? Kim so'rayotganlar kim? Makka mushriklari. Makka mushriklari kelib payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ruh haqida nima deysiz, ruh nima deb so'rashgan. Maqsad ruhning nimaligini bilish emas. Maqsad o'zlarini haq yo'lda qilib ko'rsatish, Muhammad alayhissalotu vasallamni botil yo'lda qilib ko'rsatish. Bitta maqsadlari. Yas'alunaka anis-sa'ati ayyana mursaha. Sizdan qiyomat soati haqida so'rashadi. Yas'alunaka anis-sa'ati. Qiyomat haqida so'rashadi. Ayyana mursaha, qachon keladi u, qachon irsol bo'ladi u deb so'rashadi. So'rayapti, savol bu ham. Bir odamdan bir narsani so'rarkansiz, agar siz fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun oyatiga amal qilaman desangiz, bilmagan narsangizni so'rashingiz kerak. So'raganingizdan keyin sizga o'rgatadi, ta'lim olasiz, dunyo oxiratingizga saodat bo'ladi. Agar unday qilmasangiz, o'zingiz 100% bilib turgan narsani boshqa odamdan so'rash illa bitta ish bilan ijozat bo'ladi. Nima? Atrofdagi odamlarga shu bahona ilm bo'lib qolsin, men bilaman-da, boshqalar o'rganib olsin degan ma'noda. Lekin savol so'rarkansiz, o'zingiz yaxshi bilmaysiz va bilishni ham istamaysiz. Savol so'ralayotgan odamni botil yo'lda ekanligini ko'rsatish uchun go'yoki shu savol bilan, savolni tagi yo'q, ruh haqidagi savol boshlansa hech kim yecha olmaydi uni. Shuning uchun men ko'pincha ruhshunoslarni aksariyatini yolg'onchi deyman. Ruh haqida aniq ma'lumot yo'q. Va ma utitum minal ilmi illa qalila degan Alloh taolo ruh haqida. Hech kimga ilm berilmagan, ozgina ilm bor ruh haqida. Ruh Alloh yaratdi, shuni bilamiz bo'ldi. Qiyomat qachon? Buni hech kim bilmaydi. Bahs qilingchi, o'tirib olingchi, hech kim bilmaydi. Mushriklar nimaga bu savolni payg'ambar alayhissalomga berishyapti? Maqsadlari o'zlarini shirk amallarini butun boshli islom ummatiga muxolif qo'yishlik uchun mana shunaqangi tagiga yetib bo'lmaydigan, o'ziga ham kerak emas, o'zi o'rganib ko'rmagan masalalarni o'rtaga tashlashadi. Sizni hozir men mushrikam demayman, kofiram, murtatam demayman-da, jaholat bilan bir narsani o'rtaga tashlayapsiz. Bir qancha gaplarni gapirishingiz mumkin hozir. Chunki sizni biz bugun mahkama qila olmaymiz, lekin qiyomat kuni yuzlashamiz. Qiyomat kunida bu masalalar siz gapni gapirib qochib keta olmaydigan joyda bahs bo'ladi. Men gapni aylantira olmaydigan joyda bo'ladi. Har bittamiz Allohning huzuriga boramiz. Sizdan hozir jibit nima deb so'rasam, siz Allohu a'lam deb qutulib qochmoqchisiz. Unda qocha olmaysiz. Vallohu a'lam hamma biladi. Hazrat Umarni oldilariga borib, bir kishi bir narsani so'raganda Allohu a'lam deganda qo'llaridagi kaltak bilan shaqqillatib solganlar.
Allohu alamligini senden yaxshi bilaman. Men senden masala so'rayapman. Bilasanmi yo'qmi deganlar. Yo bilmayman. Bilmayman deb aytmaysanmi deganlar. Bu shariat islom dini. Xohlagan odam xohlagan narsasidan bir burdani sindirib olib, shu burda islom dini deb ketishlikka haqqi yo'q hech kimning. U bola chiqib ketvordimi? Meram chota topa olmay qoldim. Chiqib ketdi shekilli bu bolachi. Oylikdan gapirsa hammasi qochib ketadi deydi Hojiboy. Bu shunaqa bo'ldi. Bu bola jaq qattiq gapiryapti-da bu yerdan beri sizni oldingizga kelganda Qur'oni Karimda tog'ut haqida gap ketar ekan, jibit haqida ham gap ketadi. Tog'ut nima, jibit nima, bular haqida alohida mavzular bor. Bular keltirayotgan mavzular, ya'ni ularning ko'pchiligi iymon keltiradi, mushrik bo'lgan holida degan Yusuf surasida oyat bor. Mana shu oyatlarning hammasini do'stlar, birodarlar, biror musulmonlarga ishlatadi. Lekin o oyatlarning tafsirini ko'ring, hammasi mushriklar haqida, Makka mushriklari haqida. Makka mushriklari ya'ni o'zlarini to'g'ri yo'lda deb bilishardi. Biz mana bu butlarning ruhlariga sig'inamiz deyishardi. Asl Alloh osmonlarni yaratgan Alloh deyishardi. O'shaning uchun Alloh taolo ularni yo'q sizlar mushriksizlar dedi. Endi siz iymon keltirgansiz, Allohdan o'zga iloh yo'q deysiz. Moddiy bo'lsin, ma'naviy bo'lsin, har qanday iloh da'vosidagi narsalarni inkor qilamiz biz. Biz musulmonmiz. Tavhid masalasida bular o'qimagan, bilmagan aniq. Bu o'zbekchani eshitib olgan o'tdan-butdan-da. Tavhid masalasida bir odam o'zining ma'lumotini 100% ekanligiga iymoni komil bo'lmasa, iymoni komil emas uni. Shunaqa desam o bir savodsiz bor. Navqotiy degan. Idribda yuribdi u ham. Nima deydi? Bu abror deydi, murji'a deydi. Murji'ani ham kimdandir eshitib olgan. Nimaga murji'a deyapsan desa endi yondagilari go'yo. Mana deyapti, meni tavhidim butun dunyoga yetadi deyapti. Ey, sizdagi tavhid butun dunyoga yetmasa tavhid emas u. Bularni aqli joyida emas bu odamlar ilm o'qimagan. Tavhid birodarlar, men iymon keltirgan Alloh butun dunyoga shu iymonni tarqatsam yetadigan iymon bu. 7 milliard odamga hozir jonli efir qilib iymon haqida gapirsam hammaga yetkazaman bu gapni. Kamayib qolmaydi meni iymonim. Agar iymon ozgina kamaysa, ya'ni nimagadir iymon keltirmasam, iymon keltirish kerak bo'lgan narsalar ichida nimagadir iymon keltirmasam, u mutlaq iymon hisoblanmaydi. Masalan, Iso alayhissalomning payg'ambar ekanligiga iymon keltirmagan odam musulmon emas. Musoning payg'ambarligiga iymon keltirmagan musulmon emas. Ibrohimga iymon keltirmagan musulmon emas, alayhissalotu vassalomlarga. Bu ilm ro'barosida biz o'zimizni juda olim demaymiz. Hamma biladi bizni. Sizlar bilan bir xil kimgadir bratanman, kimnidir bratishkasiman. Biz birodarmiz. Endi lekin biz o'qigan ozginaga ilmni ortaga qo'yib, kel shu ilm haqida gaplashamiz desangiz, quyonni rasmini chizib oladi. Hozir 3-4 marta harakat qildi haqorat qilishlikka. Do'stlar, birodarlar, biz hech kimni haqorat qilmaymiz. Haqorat qilmasligimizni da'vo qilib aytib ham qo'yganmiz. Qani isbotlasang kel deyapmiz. Kel, isbotla, biz haqiqatda shunaqa assalomu alaykum va rahmatulloh degan odamni haqorat qilgan bo'lsak, isbotla, ol, so'rab ol. So'rab ol. Mana qo'l, mana. Ol, so'rab ol, beraman qo'limni. Yo'q, unaqalar. Bular haqoratni uzuqorasini qilgan bizga. Yo Facebook'ta, yoki YouTube'da, yoki boshqa kanallarda troll profillar bilan bizga eng cho'qqidagi haqoratlarni qilishgan. Fozil Xo'ja 2 yil to'xtamay haqorat qildi. To'xtamasdan. Unga joiz ekan, bo'laverar ekan. Men javob qaytarsam, men odobdan tashqaridagi odam bo'lar ekanman. Va kerak bo'lsa mush bilan ham javob qaytaraman. Nima so'rab oladigan joylari bor. Erkak kishi hamma gapni eshitib ketavermaydi. Soru oladigan joylarimiz bor.
Bular mana shu masalalarni aylantirib ko'p gapni gapirishyapti. Xullas u bola menimcha qaytib kirmasa kerak.